Uzre yangiliklari. Assalomu alaykum uzre yangiliklari. Bugun bizda yangiliklarimiz Elmurod Haqnazarov, Minor va Uzmirdan yangi trek taqdim qilinmoqda. Shu haqida bo'ladi juda katta o'zgarish va Uzbom muxlislari bilan ko'rishgani haqida ma'lumot va Uzbomda ichki ishlar xodimlari olib ketgani haqida to'liq ma'lumot beramiz. Grey 71 chiqqandan ko'p kishining xabari bor. Salbiy tomonga va yaxshi tarafga o'zgargani haqida videoroliklar taqdim qilinmoqda. Qani ketdik, kanalga like bosishni unutmang, podpisasi bo'lishni unutmang, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Telegram kanalimiz uzreb siz bilan, Instagramim esa doimgi opsiyonida bo'ladi. Qani ketdik. Birinchi yangilik Elmurod Haqnazarov bilan Minor videosi taqdim qilingan. Ko'p kishining aytishi bo'yicha va ba'zi bir faktlarga qarasak, Uzmir Minor Elmurod Haqnazarovdan fit chiqargan. Menimcha Uzmir bilan Minorni o'rtasidagi ko'p gap so'zlarga tochka qo'ysa kerak deb o'ylayman. Videoni tomosha qilamiz, kommentariyada fikringizni yozib qoldiramiz. Ikkinchi yangiligimiz Grey 71 haqida bo'ladi. Juda ko'p kishi Grey 71 chiqqanidan keyin aktivlik bo'ldi va даже efirlarga 1.5 ming talab odam kirishdi. Va juda ko'p savollar Grey 71 ga berildi. Yangi trek qachon? Yangi trek tez kunda bo'lish kerak va festivalga ham Grey 71 qatnashmoqda va yaxshi tarafga o'zgargani haqida ma'lumot berilib o'tilgan videorolikda. Videorolik tomosha qilamiz, kommentariyada fikringizni yozib qoldiramiz. Hayotning qonunimiz 4-4-2 ukam. Yaxshi insonlar hamisha yoningda bo'lganda bu yaxshi-da. Na, oke, to'g'ri aytasiz. Ko'z ochib olasan o'zing. Brat, qaytganingiz bilan tabriklayman. Ukalardan adashimam sizga, oke? Tinchmi? Narsani yo'qotdim. Kerak emas, qo'y. Mashina yo'qot. E, shoxdi, qon tinchlikmi? Men shoxman. Shaharni zaharladim. Mendan shox chiqqani yo'q. Bu narsani yo'qotish kerak. Ixtiyot bo'vlaring 1 sentyabr muborak bo'lsin. Hamma joyda reytishlari. Ukam, sani oshnog'alaring ko'p edi, shakaloqlaring. 20 ta, 30 ta bo'lib bitta o'zini urib ketganda ko'rdim. Shakal bo'ldi shunaqa-da. Pichoq qishda sindirishmoqchi bo'lishdi. Va shuncha bo'liga povod bermadilaring. Nima bo'lmadi? Ximkalarga povod berib singandan nima o'zgaradi ukam? Yozsam, yaxshi bolalar bilan yurlaring. Ota-ona yaxshi tarbiya qilgan, ertalab nonni bismillah deb sindiradi. Ha, bu bratchisga ham yaxshi bola. Hech kim o'g'lim yomon bo'lsin demaydi. To'g'rimi? Mana shu bolalarni ko'rganda dars olaring. Yaxshi bolalar bilan yursalaring, hayotlaring 4-4-2 bo'ladi. Bo'l kadr o'chib tarqatib, sekin uylaringga borlaring. Yangiligimiz Uzbom haqida bo'ladi. Juda ko'p internet tarmoqlarida tarqalgan video, juda ko'p kishi o'yladi. Uzbom qamaldi 15 sutka. Bu o'tirib qoldi yoki juda ko'p kishi o'yladiki, fanatlari bilan ko'rishgani ichki ishlar xodimi qo'ymadi. Yo'q. Qani ketdik, men sizlarga tushuntirib beraman boshidan. Birinchidan Uzbom fan klubi bilan, ya'ni fanatlari bilan anchadan beri ko'rishmagan edi va ko'rishish bo'ldi va ko'rishganda ko'rdilaring. Ancha muxlisi keldi va o'rtada mojaro bo'lib chiqmasligi uchun ham ichki ishlar xodimi kelib Uzbomni olib ketib qolishdi. Bu degani 15 sutka Uzbomga berdi yoki Uzbom qonuniy biron narsani buzdi degani emas yoki narushenie qildi degani emas. Uni panika qilish shart emas. Odamlar to'planib qoldi bir joyda, juda ko'p odam to'plandi, juda ko'p muxlislar to'plandi va Uzbom bilan men rasm tushaman, nizo kelib chiqishi mumkin deb o'ylab, ichki ishlar xodimi mashinaga mindirib olib ketib qolishdi va Uzbomni hech qanaqa ishtirof qilishgani yo'q, hech qanaqa sudga bergani yo'q, hech qanaqa jazolagani yo'q, chunki Uzbom noqonuniy hech narsa qilgani yo'q, prosta muxlislari bilan ko'rishdi. Menimcha kutib qolamiz, tez kunlarda albomi va yangi treklar taqdim qilaman deb va'da bergan. Videoni tomosha qilamiz, kommentariyada fikringizni yozib qoldiramiz. Abdushi Zayevni hammaga voqlilar e'lon beramiz. Xudo xolisa. Degansizga kattagon. Ochiveringlar, rasmiy nomimiz Zayev. Yo'q demayapti, men hammasi. Ochiveringlar. Bo'l. Qo'chin aka. Vatan raqobat ko'rmaganmisiz?